Assalomu alaykum, assalomu alaykum ahli YouTube. Yana sizlar bilan xarlandim Rustam Qosimov. Azizlar, bugungi videomda Asilbek Uz kanalining admini Asilbek akamizning uylariga keldik. Mana uylarida o'zlari qo'ylarni boqib, o'zlari katta qilar ekanlar. Mana shu qo'ylarni qanday boqilishini Asilbek akamizning o'zlaridan ma'lumotlarini so'rab, sizlarga video olib ko'rsatishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli kanal a'zolari. Mana bugun men Rustam Qosimov bilan birgalikda o'zimning uyimda boqilayotgan zotdor hisori qo'ylarim haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Kanalimizni kuzatib borsalaring, barchasiga o'zlaring guvoh bo'lasizlar va shular haqida o'zimni tajribamdan, yillik tajribamga kelib chiqib, 6 yoshimdan shu sohaga kiraman va bozorga chiqib turaman. Shu qo'ylarimiz haqida to'liq ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. Bizning kanalni ham kuzatib boringlar, kuzatib borsangiz barchasiga o'zlaring guvoh bo'lasizlar. Qani bo'lmasam, ketdi. Mana Asilbek akamiz o'zlarining uylaridagi qo'ylar, qo'yxonani ko'rsatyapti. Sizlarga mana ichkaridagi xonaga qo'yxona qilingan ekan. Ichki bu tomonda qo'y, qo'zichoqlar ko'rsatyapti. Tashqariga ham hozir joy qilingan ekan. Ko'rib o'tmoqdasizlar. Oddiy uy sharoitida to'silganidan ko'rishlaringiz mumkin. Mana karavot. Endi hali karavot ishlamagani uchun qo'yxonaga foydalanib turibmiz. Aytmoqchi manki, bor narsani bor narsadan foydalanib turib, mana shunday qilib, mana odamni o'zida ishtiyog'i bo'lsa, xohish bo'lsa imkon topiladi deydi-yu. Mana shu qo'yxonani qurib, odamni o'zida bunday yuragidan hayvon boqqani ishtiyoq bo'lsa, har qanday imkoniyatda ham mana shu qo'yxonani yaratib oladi odamning o'zi. Ko'rasizlar, mana qo'yxonani qanday qilganimizdan ko'ryapsizlar. Karavot bu tomonda, mana armatura. To'qilgan armaturadan mana shuna qilib qilib qo'yganmiz. Armatura ham tayinlanmagan, o'zimizni uyda bor ekan, tayyor bo'lib qolgan ekan. Bor narsadan mana shuna qilib foydalanib qo'yxona qurilgan, ko'ryapsizlar. Oxiri taxtadan qilingan. Ko'ryapsizlar. Azizlar, bo'lmasa sizlarga ko'p gapirmay, qisqachagina mana shu qo'ylar haqida ma'lumotni berib ketdik. Qanaqa boqilayotgani, qanaqa yem berilayotgani va necha pulga kelgan, necha pul qolishini sizlarga hisoblab, to'chnisini aytib berishga harakat qilaman. Asilbek aka, mana qo'ylar necha pulga kelgan ekan mana? Bu 1 million 700 ga kelgan bo'g'oz. Mana unisi 1 million 700 ming kelgan bo'g'ozda qachon keldi bu? Bu bir haftacha bo'ldi kelganiga. Bir haftacha bo'pti. Sizlarga aylantirib ko'rsatib, dumbalarini ko'rsatib. Mana ko'ryapsizlar. Nech pulga kelgan edingiz? 1 million 700. 1 million 700 mingga kelgan ekan. Ko'ryapsizlar. Mo qo'zichoqlar masalanmi? Yo'q, bu 2 xat, bu yaqinda tug'adi bu. Qanchada tug'adi ki? Yedetta bir oyda atrofida tug'adi-da. Bir oyda atrofida mana shu qo'y tug'adi. Bir oyda atrofida tug'adi. Bu qo'zichoqlar 3ta ena qo'yimiz bor, 3ta qo'ydi bola. Mana katta qo'zimiz narigi qo'yimizni bolasi. U nariginikimi? Narigini bolasi. Katta qo'zimiz. Mana mi? Mana bu kichkina qo'zilarimiz. Mana bularni bolalari mana bu buni bolasi, bu narigini bolasi. Qattor hisob. Ma'lum ma'lumni bolasi. Ochirilgan. Batta hammasi hisori qo'ylari. Hisori qo'ylar ekan. Mashina necha pulga olaverar ekan? Asilbek aka, bir hafta o'tdi mana. Bozorga olib kelsa, o'sha 18-19, 1 million 800, 1 million 900 atrofida ketadi. 1 million 800, 1 million 900 ga olaveradi. Olaveradi. Bir haftadan keyin mana. Bir haftadan keyin hozir salkam 200 ming tashlayapti-da. 200 ming tashlayapti keyin. Endi bular kelganiga qancha bo'ldi? Bularga ham o'sha pashta bir xil kelgan. Bir xil kelgan. Qo'zichoq bilan birga olinganmi? Ha, qo'zichoqlar birga bolalik bo'lishgan. Necha pulga olgan? Keyin olingan ekan mana shu. Bular 3tasi bitta savdo bo'lgan, uchovi 6 million 200 ming so'm bo'lgan. 6 million 200 ming qaysi ekan mana bu? U, mana u narigi uchovi. Mana bu 10uvi yil nariga. Uchovi 6 million 3ta bolalisi bilan bolalari qo'chqor. Uchovi 6 million 200 ming so'mga olingan. 600 ming, 6 million 200 mingga olingan ekan. Hasa bir haftada salkan necha pulga olaveradi hozir? Bir haftada uchovini.
bağlasa men o'zim niyat qilyapman. Mana shu 3 qo'yimizdan 500 ming foyda qilish. 500 ming foyda qilish, ha? 3 tasidan. 3 tasidan 200 ming, 700 ming foyda bor. Hozir tashqariga olib chiqib qo'yilibdi tepa. Desa kech tushganda ichkariga olib turadimi, mana shu yerda turaveradimi? Kechpa sovuqqa ichkariga olib kirib, просто quyosh chiqqan sababli nima oyoq qo'lini yosin deb faqat tashqariga ochiq havoga olib chiqilgan ekan. Mana ko'ryapsizlar azizlar. Naroda keyin ichkarida qo'yxonani sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Mana hozir mana shu qo'ylar yem yiyapti. Ko'ryapsizlar. Yem berilishi qana bo'lyapti aka? Yem berilishi bu qo'ylarimizga zo'r maslahat beraman. Bo'g'oz qo'ylarimiz va yaqinda tug'iladigan qo'ylarimizga somon terit kepay. Kepay bilan somon eng yaxshi usul. Negaki agar semirib ketadigan bo'lsa makka, kunjara va chigit beriladigan bo'lsa bu qo'ylarimiz semirib ketadi. Semirsa tug'ishga qiynaladi. Va bola nobud bo'lishi mumkin yoki bir biron joyi mayib bo'lishi mumkin. O'sha sababli qonni to'yib turish uchun somon va kepa berib turilsa juda ham chiroyli va yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Keyin aslida bo'yicha mana shu qo'ylarni olayotganda bozorda nimalarga e'tibor berish kerak? Nimalarga e'tibor bersa yaxshi bo'ladi? Sog'liq qo'ylarimizni tishiga e'tibor beriladi. Sog'liq, ha? Sog'liq qo'ylarimizni tishiga e'tibor beriladi. Tishi yosh bo'lsa, qancha yosh bo'lsa, o'shancha ko'proq bola olishi mumkin va ertaga sotmoqchi bo'lganda ham yaxshi pulga sotishi mumkin. Yana nimalarga e'tibor berish kerak ekan? Qo'yni olayotganda. Etiga e'tibor beriladi. Go'sht yog'ini sal eti quruq bo'lmasligi kerak. Bola boqayotganda o'zi albatta bola boqsa qo'ylarimiz ozib ketadi. Bola boqsa oziydi-yu. Lekin sal shirasi sal yem yeb tursa, bola tuqqandan keyin sal yem berib turilsa, bolasini ham yaxshi katta qiladi va enasini ham ertaga kelajagi bor. Chunki bu qo'ylar zot uchun, ko'paytirish uchun, nasl olish uchun kerak bu qo'ylar. Kerak ekan. Ko'ryapsizlar azizlar. Juni necha mahal olinadi? Qaysi payt olinadi? Qachon olinadi? Ularda junini hozirgi paytda bo'lmaydi. Chunki hozir havo sovuq, so'qatdan, so'qat hisobiga. Ertam aprellardan mart oxiri aprellardan junini olsa bo'laveradi. Mart aprellardan olsa bo'laveradi. Olsa bo'laveradi. Taydan olib bir qator kralin degan dori bor. Bitkanaga qarshi o'shalarni dorilab qo'ysa, yana ham yaxshi bo'ladi. Mana azizlar, dorilarni ham sizlarga aytib o'tdim. Bularga ukol qilinishi qanday bo'lyapti aka? Ukol qilindimi? Emlandimi? Yo'q, men olib kelganimdan beri ukol qilganman. Chunki bu o'zi qo'ychilarda qo'yib bo'lgani uchun o'zi ular har 6 oyda bir emlashadi kasalliklarga qarshi. Shuni hisobiga ular sog'lom hozirga qadar. Sog'lom. Qanaqa ukol qilishar ekanchi? Ivermey bilan keyin Nitox degan, kecha videomizda ham aytib o'tib ketdik. Ivermey va Nitox dorilari juda ham qo'ylarimizni yaxshi rivojlanishi uchun va kelajagi uchun foydali dorilarimiz. Tushundim. Hozir necha mahal yem berilyapti aka? Ularga 3 mahal. 3 mahal yem berilyapti. 3 mahal somon teri. Somon teri. Bir mahal o'tam berib turiladi, g'edeta soat 3 4lar atrofida. O'tam beriladi. O'tam beriladi. Azizlar, ichkariga yo'l olib sizlarga qo'yxonani ko'rsataylik. Ichkari holatini sizlarga ko'rsatyapmiz. Xona nechiga nechi ekan? Bu xonamiz 5ga 5. 5ga 5, ha? Bu o'zi uy bo'lgan. Uyda endi qo'yxona qilib borganmiz. Bizda ba'zi boshqa yangi uylar solganim sababli shu yer qish uchun mos va mayda har xil qo'ylarga yem berish sharoitlari va hammasi mujassamligi uchun shu yerni qo'yxona qilib qo'ygan. Ana taylari ham poldan qilingan. Ko'ryapsizlar. Bu tomoni ham shu armaturada bir tomoni bunday to'silgan ekan, yarimi bo'sh turibdi. Oxirini aytadigan bo'lsa, oxiri taxtadan qilingan. Narada mana echkilar ham bor ekan. Bu tomonda ikkita qo'chqorimiz ekan. Ko'ryapsizlar azizlar. Hozir esa yem yeyishyapti ekan. Mana ko'rsatib o'taylik. Echki yani qancha bo'ldi aytsang? Echkini kelganiga 1 oy bo'ldi. 1 oydan beri boqyapmiz. Endi sutini ichyapmiz dorilik uchun. Necha litr sut beradi? 1 litr sut beradi. 1 litr sut beradi. Agar oluvchilar bo'lsa sotiladi.
Azizler, mana şu içki alıp bakmakçı, bu selerin. Şahsız Taşken içkisi. Bu şahsız Taşken içkisi iken. Balası var. O on tamamındaki bir de balası yan var iken içkini. İçki bakmakçı bugün dostlarımız ye. Pasta numarımızı yazıp getirmez. İçki hakkında malumat olsaların, bakmakçı bu selerin. Aynen şu asıl bir hikayemizde alakaya çıkıyorlar. Nafakat içki. İçkiden taşkara bana şu açamız her günü bozordu içi deli. Koy alıp uzları üyde alıp satardı. Koy almakçı bu selerin. Koy hakkında malumat almakçı bu selerin. Koy satmakçı bu selerin. Asıl bir hikayemizde alakaya çıkıyorlar. Bana pastaki numarları görüp durup söyle. Bana şu numarları telefon kılıp bağlanışları mümkün. Koy hakkında malumat alış üçünü. Akamızın, aka neçə ildən bəri məşə? Nima bilan şoğlanasız? 6 yaşımdan bəri şu sahədə. 6 yaşlardan bəri mana şu sahəni içində ekanlar. Salkam 15 il gəmir bolyaptımı? 20 il. Salkam mana 20 ildən bəri mana şu Asilbey akamız uy şəraitində qoyularda baxıb gəldilər. Təcrübə var. Azizlər, Asilbey akamız kanalı özləri kirsələrinə o'zlari uy sharoitida boqqanlari uchun yaxshi sizlarga ma'lumotlarni chiroyli qilib to'liq-to'liq berib ketishga harakat qilamiz azizlar. Kirib, ko'rib kuzatishlaring mumkin kanalda. Hozir mana ko'rmoqdasizlar. Yemish holati. Bu qo'chqorlar nechta bilan kelgan ekan? Bu qo'chqorlarimiz bittasi 1 million 400 mingga kelgan, bu kattasi. Nari tomondagi. Narigisi 1 million 300 mingga kelgan. Ha, 1 million 300 ming. U qancha bo'ldi kelganiga? Bir oy bo'lib qoldi buni olinganiga. Bir oy bo'lib qoldi. Nechi kilo chiqadi hozir shu? Hozir 35 kilo atrofida chiqadi. Salkam shu 35 kilo atrofida chiqaverar ekan. Nechi kilolar ekan hozir? 1 million 700, 1 million 800 ga tortdi. 1 million 700, 1 million 800 ga tortdi. Bitta qo'ycha osi yema necha pulga to'xtayapti? Biz mana bunday qoplarda somon olib kelamiz. Mana bu somon olib kelamiz. Maydalangan somon ekan-da. Maydalangan somon, o'sha drabilkadan chiqarilgan somon. Ana bitta qopi 15 ming so'm. 10 kilo, qancha kilo chiqadi? Yo'q, uni kilosini bilmayman, lekin bitta qop hisobida 15 ming so'm bo'ladi. Va kepa olib kelamiz. Kepa. Taxminan hozir ko'tarib ko'raylik, endi ko'taraylik, necha kilo chiqarkin? Ha, anchagina 20 kilodan ham og'ir, ha? O'shagida 20 kilo atrofida. O'shnaqa atrofida 15 mingga. Mana shu. Bu tomondagi kepa ekan-da, qopdagi. Kepa. Necha pul olyapsiz aka? Qopi 35 ming so'm. Qopini hozir 35 mingdan olinyapti ekan kepada. Bular oddiy o'tdimi aka? Ha, oddiy o'tlar. Oddiy o'tda aralashtirib orada berib yuborilyapti ekan-da. Ha, o'sha 3 bilan 4 atrofida quruq o'tam berib turish kerak. Ha, sizlar ko'ryapsizlar. Bular necha pulga to'xtayapti? Hozir mana shu mana o'tam berilyapti ekan. Maydalangan somon, kepa ham berilyapti ekan. Necha pulga to'xtayapti ekan? Deda bitta qo'yimiz o'sha kuniga 10 ming 5 ming yeydi-da endi bizga sharoit. Agar yem yegizdirganingiz 10 mingni tepasida yeydi. Lekin hozir bu qo'ylarimiz 5 mingdan kuniga yeydi. Kuniga o'rtacha 5 mingdan yeydi. 5 mingdan yeydi. Yaxshi bozorga yemlanadigan bo'lsa, u paytda 10 minglik qilib yemlansa bozorga chiqadi. 15 minglik yemlansa semiradi. Bozorga. Biz endi semirtirmaymiz, ko'p. O'sha ko'paytiramiz. Zot olish uchun ko'paytirib olib chiqib sotamiz. Shu bizning ishimiz. Endi asosiy 10 ming hozirgi kunda 5 mingga to'xtashining sababi mana shu o'timiz berilayotgani uchun hech qancha ketmayapti ekan-da. O'timiz o'zimizning uyimizdan chiqyaptimi? Ha, o'zimizning dehqonchilik. O'zimizning mana uyimizda. Mana shu ortiqcha o'tlarni olib berilyapti. Ko'ryapsizlar, qo'ylarga. Qo'chqorlarda olinayotganiga nimaga e'tibor berish kerak ekan? Qo'chqorlarimizni ko'pchilik yurtdoshlarimiz so'yish uchun oladi, qurbonlik qilish uchun va ekson uchun olinadi. Birinchi o'rinda qo'chqorlarimizni etiga qaraladi.
Ertaga. Ha, bu qo'chqorlarimiz asosiy bizda hozir o'zbek millatida qo'chqor so'yish, qo'y so'yish juda ham urfga aylangan bo'lib, hamma o'zi eskidan qo'y so'yib, qo'chqor so'yib mehmon kuzatishni yaxshi ko'radi-da. Shu sababli etiga qaraladi. Sog'liq qo'ylarimizda tishiga qaraladi. Bu qo'chqorlarda uncha tishi rol o'ynamaydi. Chunki Chunki bular faqat go'shtga boqiladigan narsalar. chunki U sog'liq qo'ylarimiz nasl olish uchun, nasl kishi olish. yosh bo'lsa, ko'proq bola berish uchun yaxshi bo'ladi. Mana shu do'stlarimizga uy sharoitida boqmoqchi bo'lsalar, yaxshi katta qilgani arzon ham arzon bo'lishda nima qanaqa maslahatlar berasiz aka? Qo'chqor boqsami yoki sog'liq qo'y boqsami? Do'stlarimiz agarda uzoqroq ko'proq boqmoqchi bo'lsa, sog'liq qo'ylarni boqib ko'paytirib o'sha zotli qo'ylardan boqishsa, misol uchun bitta sog'liq qo'yimizni hozirgi bozorlarga oladigan bo'lsak 2 millionga olsa, bo'g'oz qo'yimizni 2 millionga olsa, u tuqqandan keyin ikkita bo'ladi, bitta qo'yimiz ikkita bo'ladi. Qo'chqor tug'sa, qo'chqorini boqib turib bitta bolasini 2 million, 2,5 millionga sotsa, enasi bepulga qolishi mumkin. Shu vaqtda uzoqroq boqadiganlarga sog'liq boqishni tavsiya qilaman. Va 3 oy, 4 oy, 5 oy boqadigan odamlarga qo'chqor tavsiya qilaman. Qo'chqorimizni semirtirib, go'shtga topshirishlari mumkin yoki bozorga olib chiqishlari mumkin. Tushunarli. Endi azizlar, tashqaridagi qo'ylarimizni ham ko'rsataylik. Hozir mana suv pastani uzilmasa kerak oldida. Ha, suv pastani qo'yib turiladi. Suv mana pastani oldida turar ekan. Yemi ham pastani mana shu oxir to'la turar ekan, yemi ham. Hozir mana suv ichishyapti. Qo'ylar. Ko'ryapsizlar. Qo'zilarimiz ham chiroyli zotdor qo'ylardan tug'ilgan. Bular hammasi hisori qo'ylar. Hisori qo'ylar, bolalar. Hisori qo'yladi. Bolalar ekan. Do'stlar, ko'ryapsizlar, hozir fevral oyi. Fevral oyida mana o'zimizni yerdan ozgina o'sgan o'tlar. Ochiq havo bo'lganda qo'ylarni olib chiqib, mana shu ochiq havoda, mana shu o'tlarda yegani qo'yib yuborilar ekan. Ko'ryapsizlar. Bunga ham sharoit qilingan ekan. Vaqti vaqti bilan qo'yni olib chiqib, mana shu yerimizga qo'yib tursa, o'tlarni ham yeb katta bo'laveradi. Ham qo'ylar mana shu o'tlarni yeb yerni ham chiroyli qilib turib turib tekizlab qo'yishadi azizlar. U tomondan ham bu tomondan ham yaxshi. Azizlar, sho'rxa ham berilyapti ekan mana. Sho'rxa qanaqa payt berilyapti bularga qo'yga? Bular bu sho'rxamizni bozorga chiqadigan paytda qornini chiqarish uchun va qornini to'q ushlab turish uchun foydalaniladi bu yemimiz. O'shandan paytda sho'rxa beriladi. Necha pulda olyapsiz aka? Sho'rxa. 1800 so'mdan. 1800 so'mdan olinyapti ekan sho'rxa. Hozirgi kunda. Mana qo'ylar ham kallasini bunday ko'tarib turibdi mana. Mana yemadi, ko'ryapsizlarmi? Mana. Azizlar, sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotni berib o'tdik. Bundan ham chuqurroq to'liq ma'lumot olmoqchi bo'lsalar, mana shu Asilbek akamizni o'zlarini kanallariga kirsalar, Asilbek akamiz qo'ylari mana uylarida. Bemalol sizlarga chiroyli qilib qo'y boqish sirlarini sizlarga ko'rsatib o'tadilar. Asilbek akamiz kanallariga o'tirasizlar.